Tilla брат. Ha, Shiroji. Ertaga yaxshi ko'rgan qizim tug'an kuni. Yaxshi ko'rgan qizim? Sen ham yaxshi ko'rgan qizing bormi? Ova, Mom seni yaxshi ko'rami? ova, o'xshaydi. Uka, qiz bola nozik bo'ladi. O'shamiz u. Hey, nozik bo'ladi, injiq bo'ladi. Unga подарка ni o'ylanib berish kerak. Xuddi raketa. Beraganglar. Bolalar, Shirojini yaxshi ko'rgan qizini Ketish kerak. yetishatish kerak yo'q, kallangga uring. Dolg'angina ekan shu yaxshi ko'rgan qizini. Nima подарка etamiz, raketa? iPhone 7 hozir ketib turgan ham shu. Men iPhone 7 olish uchun 3 yil ishlashim kerak-ku. To'g'ri aytadi. Kallangga uring, seni jilli iPhone 7 подарка etib hozirdan o'zini упаковка etib topshirgandan gap-ku, men ishlataverdi. Xuddi nima подарка etamiz? Og'a, Tilla domoni печёный sidan подарка etari 7-8 kilo bor. Sen bilan kerak gaplashamiz ekan. Ha, Shiroki, gul. Ha, yana shuni aytasanmi? Gul deb turibman. Qiz bolaga eng yaxshi подарка gul, tushundingmi? Gulni oldan borganna. Yaxshi. Og'a, gulni olmadi. Gulni olmadi? Nima olmadi ekan u? iPhone 7 beral dedim-ku. Yaxshi ko'rgan qizim ham shunday dedi. Yaxshi ko'rgan qizing shuni dedimi? Nagli so'rabdi-ku, ha? Nechanchi klassdan sen? 8, Uni? 11. 11lar iPhone 7 ishlataveribdi ekan axir. 11lar iPhone 11 bersang bo'ymi? Bilmam. Nima подарка etamiz ekan u? Og'a, shundan berali Tilla damor o'ynashga dastlab ketib beradilar. Raketa bu kur o'zini mahsulotini tiqmoqni biladi. Yaxshi, Berkani. Ma, shundan подарка et. Ha, Shirokin, ish bo'ldi. Shirani qoldi og'a. Aytdim-ku men sana Tilla domonni shirasidan bilsang, oqqaladi deb, xuddi. Yana ham 200 donasi kerak. Yana 200 dona kerak. Xiyna qaratarchakmi ekan ya? Sotib iPhone 7 olsak ekan. Ha? Ale, ale, ale.